Men haqiqiy kompotman. Ko'zni sotasiz yashayotgan haqiqiy kompot emas. Men haqiqiy kompotman. Voy. Uy, tushunmadim. Kim gapiryapti? Вообще boru. Sizlar ham eshityapsizlar. Barchaga salom bo'laman. Mana shu kompot va video roligim xush kelibsizlar demoqchi edim. Voy, tushunmadim. Men haqiqiy kompotman. Umuman ishonmanglar. Bu kompot umuman haqiqiy emas. Men faqat mana shunday ajoyib qurilishlar qura olaman. Bu ko'znicada temirchixonada yashayotgan haqiqiy emas kompot. Men haqiqiy kompotman. Ko'znicada yashayotgan kompot haqiqiy kompot emas. Tushunmadim. Hozir men bir o'zimga kim olmasam bo'lmaydi. Bir uxlab olaydi, yaxshilab uxlaydi. Men haqiqiy kompotman. U haqiqiy kompot emas. Men. Voy, jonimga tegdi bor вообще. Yuvording borki, vash buni buzib tashlaydi. Men haqiqiy kompotman. Castledagi men haqiqiy kompot deb. Voy, yo'qolay, boshimni ortib yording boru. Voy, obunachilarga qaranglar, вообще boshimni ortib yordim, qaranglar. Men haqiqiy kompotman. O'zi aslida men haqiqiy kompotman. Tushunmadim. Nimaga o'zi fake qo'ygan o'zini bilmadim. Oqishloq yaxshimisan? Yaxshimisan? Soxta kompotmisan? Yo'q, men haqiqiy kompotman, tushunmadim. Ko'rmayapsan, men gapiryapti. Mana shunday ajoyib qurilishlar faqat mana shu kompotda bo'ladi. Tushunyapsanmi? Sen haqiqiy kompot emassan. Yo'q, men haqiqiy kompotman. Bu shunchaki soxta. Rostami? Aldama lekin. Men aldaganim yo'q. Вообще boshimni ortib yording-ku. Hozir bularni buzib tashlaydi. Jonimga tegyordi. Men haqiqiy kompotman. Yo'qolay, sen bildik sen qanaqa haqiqiy kompotligingni. Buni tez bartaraf qilmasam borki, mana hozir qishloqlar chiqarib yuborishi mumkin. Xo'sh, sizlar bilan yana salomlashgan bo'lsam, men bir salomlashib qo'yaydi. Barchaga salom bolaman. Mana ko'rishlar yubordi borki, mana shu ani javob bor edi. Vashi, hozir sizlarga eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Men o'chirib qo'yganman, sababi boydan beri men haqiqiy kompotman. U temirchixonada yashayotgan u haqiqiy kompot emas deb yubordi obunachilar. Mana ko'rishlar mumkin. O'tgangi video roligimizda u meni uyimning ostida mana shunday o'ziga bazachalar qilib olib, qarasam o'zicha вообще asamga o'ynavdi. Shu video roligida esa o'zicha katta qasr qurib olibdi. Juda ham вообще ayanchli ekan ahvoli вообще. Mayli, nima bo'lganda ham hozir narsalarimizni olamiz-da. Buni tezda yo'q qilmasak, oxiri yaxshilik bilan tugamasligi aniq obunachilar. Mayli, turishon qaranglar buni qasrini. Вообще asab buzar qasr. Mayli, bo'lmasa hozir narsalarimizni olamiz-da. Obunachilar keyin bunga ko'rsatib qo'yamiz kim haqiqiy kompot, kim haqiqiy kompot emasligini. Lekin obunachilar bir tomondan bir tan olishim kerak. Juda ham yaxshigina qurib qo'yibdi obunachilar. Juda ham yaxshigina nima desam bo'ladi, binosini quribdi obunachilar. Ha, to'g'ri, bu binosi ja yaxshi emas, lekin yaxshi. To'g'risini aytsam yaxshi. Men bunchalik juda ham zo'r bino qurolmayman. Lekin qurolmayman deyapman. Nimalar bo'lyapman? Men bundan ham zo'ron quraman kerak bo'lsa obunachilar. Agarda sizlarga shunaqa quriladigan binolar yo'qsa, sizlar shuni kommentariyada yozib qoldiringlar. Men albatta quraman. Xo'sh. Ana endi buni yo'q qilishimiz kerak. Bu kompotni bazasini, kompotni bazasini deyapman. Mana miyamga o'tirib qoldi. Mayli. Bu fake kompotni bazasini. Fake bu. Fake. Men haqiqiy kompotman. Bu haqiqiy kompot emas. Men faqat qasrdagi haqiqiy kompot. Yo'qol, boshimni ortib yording. Men haqiqiy kompotman. Ko'rsataman senga bo'ldi obunachilar, barcha kalamkalarni yo'q qildim. Hozir borki bu propaganda qilmoqchi bo'lyapti-da, vashi asabimga o'ynab. Mayli, ana endi hozir obunachilar nima qilamiz? Hozir obunachilar chotki chik baba qilib hozir bularni to'g'rilab qo'yamiz obunachilar. Bo'lmasa bo'lmaydi, bilasizlar. Okey. Xo'sh. Bo'lmasa birinchi o'rinda mana buni buzamiz. Qasrga qanaqadir anolar qurib olibdi, reshotgachilar. Oh my god, bunga ana qo'riqchilar bor ekan. Hoy, qo'riqchilar, yaxshimisizlar? Men haqiqiy kompotman, u haqiqiy kompot emas. Qo'riqchilar, menga bundan farqi yo'q. Yo'qol, voy, sanlarni bir tez otib tashlaydi. Vashshe bor. Jenurson tezroq olmay yo'laydi. Вообще bu qo'riqchilar ham ular tomondan ekanki, menimcha ishchi bo'lsa kerak. Вообще mana bu men ustiga bosib o'rpam obunachilar, e'tibor bermaysizlar. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Nimaga portlatmoqchi bo'lyapman g'alati. Xo'sh. Hozir ichkariga kirib, hozir men bunga ko'rsatib qo'yaman kim haqiqiy kompot, kim haqiqiy kompot emasligini. Lekin men qaranglar, juda ham zo'r qasr quribdi, lekin mayli tan olsa bo'ladi obunachilar. Bir tomondan yaxshi, bir tomondan bilmadim yaxshimi yo'qmi. Mayli, nima bo'lganda ham hozir ichkariga kiraman-da, kim haqiqiy kompotligini ko'rsatib qo'yaman. Qo'y, bu yerda ham anolar bor ekan qo'riqchilar. Yo'qol. Yo'q bo'lib ketdi. Kompot. Qishloqlar yaxshimisizlar? Yaxshimiz. Nima uchun sizlarni qamab qo'ydi bu yerga? U haqiqiy kompot emasligini bilganimiz uchun sen haqiqiy kompot deganding. Seni tushundingmi? Biz senga ishonganligimiz uchun bu yerga qamab qo'ydi. Ha, bo'ldi, tushundim. Endi tushundim, qishloqlar bo'ldi. Sizlarni ozod qilaman, tushundinglarmi? Bemalol chiqib qochib ketinglar, tushundinglarmi? Bo'ldi. Senga katta rahmat lekin bizni ozod qilayotganing uchun. O'zi bu juda ham yomon ekanda, buni qaranglar, kartinkani ham. Xo'p, mayli, chiqib qochinglar. Men hali bu binoni portlatmoqchiman, tushundinglarmi? Yana ostga qolib ketmanglar.
Bo'ldi, Kompot. Sen aytganingdek qilamiz. Senga katta rahmat. Sen juda ham zo'r odamsan va biz senga ishonamiz. Sen qishloqni qutqarasan. Bo'ldi, qutqaraman. Bo'ldi, sizlar chiqaveringlar. Tushuninglarmi? Bu yerga o'tirmanglar. Hop, mayli. Oh my god. Buni tez buzish kerak. Bu Kompotni ustidan kulyaptimi bu, a? Bu Kompotni ustidan kulyaptimi? Vashcha asamga o'ynayapti. Hoy, bu yerda nima bo'lyapti? Voy, sanima tez otib tashlashda yo'q qilish kerak buni boru. Qishloqqa chiqib ketinglar, hozir sizlarga yo'q deyishi mumkin. Hoy, meni yerga nima qilding? Hozir ko'rsatib qo'yaman kim nima qilganini. Voy, tez o'qla, otib tashla. Yaxshi, obunachilar tezroq bu yerdan ketish kerak. Xo'p, bu yerda oh my god, obunachilar, qaranglar, bu yerda kompyuterlar ko'pligini qaranglar, bu yerda ko'pligini 1 2 3 вообще juda ham ko'p kompyuterlar bor ekan. Bu meni hack qilmoqchi bo'lgan akkauntlarimni menimcha. Oh my god, obunachilar juda ham xafa qildi bu meni. Men bu narsadan bunchalik kutmagandim. Buni qaranglar, juda ham ko'p pullar anav qilib sarflagan bo'lsa ham mayli. Nima bo'lganda ham вообще asamga o'ynayapti. Hozir shuni tentichan qo'yaman-da. Bombardilo qilaman. Oh my god, mana shu kartinka вообще jonimga tegib ketdi. Buni qaranglar, har xil hamma joylarga deyarli qo'yib tashlayapti-da bu kartinkalarni. Obunachilar, вообще asab buzar. Oppa, normal bo'lmasa hozir tentani portlatishdan oldin obunachilar mana bu atrofdagi mana bu simlarni ko'rib qolgandim. Yaxshi. Xo'p, birinchi o'rinda hal chiqyaptimi, yo'qmi portlatishimdan oldin obunachilar yuqorilarga qaraydi. Oh my god, bo'ldi. Serverda qaranglar, bo'ldi. Hozir mana shu yerdagi simlarni buzib tashlaymiz. Bu yerdagi serverda simlarni, buni qaranglar, juda ham ko'p serverlardagi simlarni qaranglar, juda ham ko'pligini tez buzmasam hozir bu nimadir bo'lishi mumkin. Menimcha, nimadir bo'lishi mumkin. Server juda ham kattaligini qaranglar, вообще buni portlatib yuborish kerak obunachilar, bir tomondan aytganda. Obunachilar juda ham serverlarda juda ham ko'p pul ketadi, adashmasam. Bu nima uchun buncha ko'p pul anon qilibdi, sarflabdi, juda ham qiziq menga. Mayli, bularning barchasini buzib tashlaymiz. Bu yerdagi simni buzib tashlaymiz. Xo'p, aloqalarni uzdik menimcha. Ajoyib. Ana endi bu yerga bitta tentachani qo'yib yuborishim kerakmi deymanda, to'xtaylar-da, yuqoriga chiqaydi. O'zi yuqoriga kim bor ekan? Oh my god, bu yerda yana bor ekan. Hoy. Yaxshi. Yo'q qildim. Menimcha obunachilar, bu yerda anolar uxlasa kerak. Qo'riqchilar uxlasa kerak. Menimcha, bu yerda qo'riqchilar uxlaydi. Menimcha qo'riqchilarni ishga olgan. Bu qo'riqchilar ham lekin menga hujum qilishyapti qo'riqchilar. Menga hech qanaqa anov qoldirishmayapti. Nima edi? Tanlov qoldirishmayapti. Va shu sababdan qaranglar, yana mana bu yerda kartinka bor. Hamma joyda fake qilgan. Bu men Kompot fake bo'lsa, boshqa fake bo'lsa. Oh my god, obunachilar, buni qaranglar, juda ham ko'p narsalarni to'xtaylar. Xo'p, mana buni olamiz. Menimcha mana shu juda ham chiroyli. Xo'p, ana endi mana buni olamiz. Mayli, ana yaxshi. Ana endi qaysini olsam ekan? Mana shuni olaylik, obunachilar, juda ham zo'r, chiroyli, ajoyib arjo ekan. Hozir men bu fake Kompotni fakeini ko'rmasam, vosh asamga o'ynayapti ekan. Xo'sh. Oh my god, yaxshimisan? Sen qanday kirding? Qo'riqchilarni yo'q qildingmi? Qo'riqchilarning вообще latta ekan. Boru, ana endi ko'rsatib qo'yaman kim haqiqiy, kim fake Kompotligini. Ko'rsatib qo'yaman. Yana endi qishloqlar ishonmaydi senga, ishonaver. Rostdanmi? O'zing ishonyapsanmi shu gapingga? Hozir ko'rsatib qo'yaman men senga. Mana bu yerda yana fake Kompot degan yozuv bor ekan. Yevording borligini hamma joyga yopishtirib tashlaganmisan nima? Hozir haqiqiy Kompot kim emasligini ko'rsatib qo'yaman. Ko'rsat, boydan beri ko'rsatma debsan. Mayli. Xo'sh, qo'limdagi arjani ko'ryapsan, hozir ikkita ana o'q bilan yo'q qilib yuboraman. Bitta o'q bilan ham yo'q qilib yuboraman kerak bo'lsa. Ko'ramiz kim yo'q qiladigan. Sen nima yo'q qildi oldimdan? Vash kimga yaqinlashma. Kanalingni ham hozir yo'q qilib yuboraman, o'zingni ham yo'q qilib yuboraman, qishlog'ingni ham yo'q qilib yuboraman. Tushundingmi? Yo'qolay, ko'p gapirmasdan. Obunachilar juda ham ko'p gapirar ekanda, boru вообще tir qilib portlatib tashlaymiz-da, yana endi bu yerdan qochmasak bo'lmaydi. Mana shu yerda hozir portlatib tashlayman obunachilar. Yaxshi. Mana shu yerda ana endi portlatish vaqti keldi obunachilar. Juda ham asabimga o'ynadi bu. Buni qaranglar, hamma yerga kalon-kala qo'yib olib, men Kompot men haqiqiy, bu haqiqiy Kompot emas, boshimni og'ritib yubordim. Ana endi mana bu yerdan chiqib ketishim kerak bo'ladi obunachilar. Xo'sh, yaxshi kalon-kala olamiz-da. Oh my god, buni qaranglar, juda ham kattaligini. Bu menimcha fake Kompotning boshi bo'lsa kerak. Oppa, mana shuni portlatamiz-da. Bu yerdan qochmasam bo'lmaydi obunachilar, вообще boru. Davay, qani portlasinchi. Wow, buni qaranglar, portlab ketganini juda ham yomon portladi boru. Yaxshi. Xo'p, serverlarning orasiga yashirinib oldim. Yaxshi ham serverlarning orasiga bombani qo'ymagan ekanman. Yaxshi, mana bu yerga bomba qo'ygan esimdan chiqibdi. Ana bu yerda ham portlatib yuboramiz. Bu yer ham yo'q bo'lib ketsa kerak. Qishloqlar ketdimi? Oppa, normalniy qishloqlar ketibdi. Yaxshi ketibdi obunachilar. Bo'lmasa qishloqlar taka qolib ketardi. Yaxshi, bularni portlatib tashladik. Menimcha bu yerda ham portlatish vaqti keldi. Oppa, bu yerni endi portlatib yuborish kerak. Bum, короче, obunachilar juda ham zo'r portladi, lekin juda ham zo'r ekan. Voy, Kompot, sen Kompotligini bilardik. Ha. Lekin nima uchun sizlar ishoninglar ko'pchiliklaringiz?
Endi Kampot qara. Mana shunaqa narsalar, mana shunaqa binolarni sanab boshqa hech kim qurolmaydi, tushunyapsanmi? Ha, lekin bu bir tomondan to'g'ri. Lekin fake Kampot juda ham ko'p pul sarflagan shekilli, juda ham ajoyib bino quribdi lekin qasr. Men shu safar tan berdim. Ha, lekin bilmadim. Yaxshi, sen bizani qishlog'imizni ozod qilib qoldik, qutqarib qoldik. Senga juda ham katta rahmat bor. Kampot, vashi respekt. Mayli, bu endi bularni ham portlatib yuborish kerak, bilasizlar. Yana qaytib kelishi mumkin, to'g'rimi? Bilmadim, lekin qaytib kelmasligi mumkin. Bilmadim. Nima bo'lganda ham hozir biz barchamiz omonmiz, to'g'rimi? Shunisi muhim biz uchun. Ha, to'g'ri aytasan. Shunisi muhim. Qolgan ishlar muhim emas. Mana obunachilar ko'rishinglar mumkin. Sizlarga bitta maslahatim. Meni nomimdan kimdir yozsa, men Kampotman, menga obuna bo'l yoki menga nimadir tasha, rasmingni tasha, pul tasha degan narsalar bo'lsa, obunachilar umuman tashamanglar. Men hech qachon hech qaysi obunachimga yozmaganman, yozmayman ham. Va meni YouTube kanalimda har doimgidek galichka bo'ladi obunachilar. Galichkasiga tekshirib kirishinglar mumkin, tushuninglarmi? Aytgancha hozir bu albatta nima desam bo'ladi, galichkasi yo'q kanalda tarjima qilinyapti, ya'ni Shahid tomonidan yana galichkasi yo'q ekan, atpiska demanglar. Bo'ldi, Kampot. Senga katta rahmat, lekin bizani qishlog'imizni qutqarganing uchun. Bo'ldi, arzimaydi. Men ham derdim, bularni tez tozalab tashamasam bo'lmaydi, ayniqsa serverda. Mayli, xayr, sog' salomat bo'linglar, obunachilar. Xayr.